Assalomu alaykum. Islom Ustuz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, aziz aka ukalar. Mana bugun yana bir darvozamizni olib kelib o'rnatdik. Bu darvozamiz Qo'qonga, Katta Qo'ynoq qishlog'iga olib kelib o'rnatdik hurmatli obunachilar. Kimga shunaqangi darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, 91lik nomerlarimiz 145-70-22 Islom Ustuz sizlarning xizmatlaringizda. Bu darvozamiz sizlarga tushuntirishdan oldin sizlardan iltimos qilamiz. 70%, 80% odam kanalimizga obuna bo'lmasdan, like bosmasdan kuzatyapti. Bitta like bosib, obuna bosib qo'ysalaring, bizning videolarimiz keng tarqalgan bo'ladi. Sizlardan hech qanday pul yoki boshqa narsa yechilmaydi, hurmatli obunachilar. Endi bu darvozamiz 18lik 2 arkali darvozamiz bo'ldi. 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan, xudo xolasa. Mana darvozalarimiz 18lik materiallarga behijolat. Razmeriga keladigan bo'lsak, razmeri eniga 3.60, bo'yiga 3.10 bo'ldi, hurmatli obunachilar. 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan, xudo xolasa profillarimiz 6ga 4, 1.5lik qalinlikda, stoykalarimiz 8-8, 2lik qalinlikda, chaspaklarimiz ham polni 1.5lik qalinlikda bo'ldi. Arqon chaspaklarimiz mana juda ham ideal holatda. Bu arqon chaspaklarimiz ham har xil variantlari bor. Olasidan sallaqroq bor, olasidan shunaqangi o'xshagan chaspaklarimiz bor. Ko'rdingizlar, darvozamizni bor bo'yiga ochiladi. Eshigimiz 75 santimetr ochiladi. Eshigimiz ochilishi 75 ochiladi. Eshigimiz zamoklarimiz zubr zamok, xudo xolasa zamoklarimiz 5 talik. Xizmat qiladigandan xudo xolasa, bu darvozamiz endi 1 kvadrat metri 800 ming so'mdan obshi summasi 8 million 800 ming so'mga olib kelib o'rnatib berdik. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz bor, voha tomonlariga kelishilgan holda tayyorlab beryapti. Hurmatli obunachilar, bu darvozamni bitta ochib ko'rsataman endi. Orqa tomonlari center zamok, har doimgidek center zamok bo'ldi. Darvozamiz urvenga o'rnashdi, ozgina shabada kelyapti. Ketib qolishi mumkin darvozamiz. Bu holasi mana juda ham chiroyli. Orqa holatini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana orqadan ko'rinishi ham juda ham skromni va oddiy va chiroyli chiqqan. Orqalari silliq chiqadi mana shu ikki arkali darvozamizni. Orqalari silliq chiqadi mana. Eshigimizni ochilishi juda ham bamani, xudo xolasa. Xo'sh, tag qismiga kantini shivlar qo'yib berdik. O'rtasi center zamok bo'ldi. Bitta qo'lda ochiladi, yopiladi. Ochilish holatlari mana. Juda ham chiroyli, xudo xolasa. Akamiz safarda turishib, zakaz berishgan edi. 1 yil oldin ukalariga qo'yib berilgan edik. Mana o'zlari zakaz berishdi. Buni ham olib kelib o'rnatdik. Yopamiz tashqari. Ana yopilish holatlari darvozamiz. Ana hurmatli obunachilar, kimga shunaqangi darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Shu nomerimizda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bu narigi darvozamizni ham ko'rsatib qo'yamiz. Ana 1 yil bo'ldi mana shu darvozamizni o'rnatganimizga. 1 yildan beri xudo xolasa zang chiqarib boshqa bo'lgani yo'q. Mana shu darvozamizga ham 1 yil bo'ldi olib kelib o'rnatib berib ketganimizga. Mana juda ham chiroyli chiqib turibdi darvozamiz. Zang ham boshqa ham chiqarilgan yo'q. Bu ham 18lik. Xuddi o'sha akamiz qanaqangi bo'lgan bo'lsa, shu ukamnikidan qilib ber deyishdi telefon qilishib. Qilib berganmiz. Buni ham stoykalari 8-8, profillari 6ga 4, 1.5 qalinlikda, listlari polni 1.8, zamoklari super zamokdan bo'lgan, hurmatli obunachilar. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa, bitta like bosasizlar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirsalaring, keyingi videolarimizda xudo xolasa darvozalarimizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, kamchiliklarni to'ldirib ketamiz. Sizlardan iltimos qilamiz yana bir bor, ishimiz yoqqan bo'lsa bitta like, kommentariya, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, charchamanglar.